O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 172-sonli qarori bilan tasdiqlangan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra, yuk avtomobil haydovchilari yo'l harakati qoidalarida belgilangan ayrim istisnolardan tashqari barcha holatlarda yo'lning o'ng qatnov qismida harakatlanishi tartibi belgilandi. Istisno holatlari haqida izoh beramiz. Yuk avtomobil haydovchilari qoidalarga ko'ra chapga burilish hamda qayrilib olish manevrini bajarishdan oldin chetki chap bo'lakni egallashiga ruxsat beriladi. Shuningdek, masalan, bir yo'nalishda ikkita tasmadan iborat yo'l bo'lsa, o'ng tomondagi tasmada harakatlanayotgan yuk avtomobilining oldi tomonida past tezlikda harakatlanib ketayotgan transport bo'lsa, masalan, traktor haydovchisi 30-40 km/soat tezlikda harakatlanib ketayotgan vaqtda, ushbu traktordan o'zib ketish maqsadida yuk avtomobil haydovchisiga chap tasmani egallashga ruxsat beriladi va o'zib ketishni yakunlagandan so'ng yana qayta o'ng tasmaga o'tishi kerakligi belgilangan. Eslatib o'tamiz, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari 2022-yil 1-maydan boshlab amalga kiritiladi.